Ben hiç kaçan boynumga olmayman çünkü ben hiç nima qilmaganman de. Kelib, olib ketib, meni qiynab, qo'yib yuborib, men bular ustidan yozsam, bular meni nima qilib, hozir endi meni terrorist qilib qo'yishdi. Muhsinjon Ahmedov bu gaplarni 2022 yilda ozodlikka aytgan edi. Bu intervyuni Fransiyada turib bergan. O'sha paytda u boshpana izlovchi shaxs maqomida edi. Ahmedov O'zbekistonda terrorizm va diniy radikalizmda ayblanib, 2016 yilda qidiruvga berilgan. Fransiyadagi Markaziy Osiyoda inson huquqlari assotsiatsiyasi rahbari Nadejda Atayeva va boshqa faollar uni yurtiga qaytarmaslikni so'rayotgandi. O'zbekiston qiynoq qo'llaniladigan davlat degan takror ogohlantiruvga qaramay, 14-noyabr kuni Fransiya uni O'zbekistonga deportatsiya qildi. Oradan qariyb bir oy o'tib esa Fransiya sudi deportatsiya qarorini bekor qildi. Bundan tashqari Fransiya Tashqi ishlar vazirligiga Ahmedovni qaytarish majburiyati yuklandi. Ammo Ahmedov hozir Farg'onada hibsxonada. Fransiya Konstitutsiyaviy sudi kengashining 48-98-17 nomerli ishi bo'yicha qarori. 1-band. Parij ma'muriy sudining 2023 yil 16 noyabrdagi qarori bekor qilinsin. 2-band. Ichki ishlar vazirligi va Yevropa hamda Tashqi ishlar vazirligi janob Ahmedovni imkon qadar tez davlat hisobidan Fransiyaga qaytarish uchun zarur barcha chora-tadbirlarni ko'rish buyurilsin. 3-band. Ma'muriy yustitsiya kodeksining L.761-1 moddasi asosida janob Ahmedovga 3000 yevro miqdorida taom puli to'lash majburiyati davlat zimmasiga yuklansin. 4-band. Talabnomadagi boshqa so'rovlar rad etilsin. 5-band. Bu qaror janob Muhsinjon Ahmedovga yetkazilsin. Parij, 7 dekabr 2023 yil. Данное решение Конституционного суда вряд ли изменит политику права. Конституциявий судның бу карары Франция Республикасының өз фукаросы яки хорыҗлыкка нисбаттан булышыдан катъи назар, дәүләтнең хатосын тан алыш махоратын һәм намоиш кылды. Униң Өзбекстандан кандай кылып Франциягә кайтарылышны тасаввур кылыш кыен, әмма хәзерче анык күренгән битте юл бар. Икки дәүләт дипломатларының өзара фаал мулакаты. Видите, лишь один путь – это активный диалог дипломатов Франции и Узбекистана. Ахмедовны якынларга көрсөтүшмөптү. Ойласыга көрө, Мухсунжон менен факат адвокаты көрүшмөктө. Анасы Хакимахан Юнусалиева депортациядан соң оглуну факат бир бар 15-ноябрь күнү Кокон шаһар ичке иштер бөлүмү биносу жанында көргөнүн айтады. Буну азатлыкка сөзлөп берген Юнусалиева жүзүн кадрда көрсөтүшкө ырызы болмады. 2 saat ötər ötməz, yenə notanış rəqəmdən telefonum gəl. Qonqırağ buldu. Oğlum ismi şərfini aytıb. Hala, siz anası mısınız? Dedi. Hə, deyib təsdiqladım. Oğlunuz Qoqanga gedibdilər ekan, Qoqanga yol aldılar. Hala, Toshkentga kelməyisiz ekan, dedi. Tezda Qoqon ishki ishlar bo'limiga yetib bordim. Bu yerda darvozani oldida kutib turdim. Toshkentdan odam keldimi desam yo'q dedi. Eshikda turgan posboni. Turdim, kun bo'yi turdim. Soat 1:30-2:00 qo'llari shikastlangan holatda ikkita garajdan formadagi yigit bilan ichki ishlar binosiga o'g'limni yetalab kelib olib kirib ketishdi. Uzoqdan ko'rib o'g'limni talab yugurib bordim ortiga. Oğlumu ko'rsatishmasdi. Gaplashtirishmadi. Tez-tez yurg'izib olib kirib ketishdi. Hala mumkin emas, mumkin emas. Yaqinlashmaydi. Onasi meni o'g'limni Muhsinjon desam ham ko'rsatishmadi. Muhsinjon Ahmedov Shavkat Mirziyoyev hokimiyatiga kelgandan buyon Fransiyadan deportatsiya qilingan ozodlikka ma'lum ilk o'zbek. Ammo Fransiya Konstitutsiyaviy sudi qarori bajarilsa, u o'zbek qamog'idan Fransiyaga qaytarilgan ilk o'zbek ham bo'ladi. Faollar Fransuz sudining bu qarorini nafaqat O'zbekiston va Fransiya balki Yevropada misli ko'rilmagan unikal hodisa demoqda. В любом случае, har qanday holatda ham Ahmedov ishi jamoatchilik diqqatiga molik. Chunki bunday e'tibor unga nisbatan adolat sud va qiynoqlardan himoyani ta'minlashi mumkin. Agar O'zbekistonda Ahmedovga nisbatan adolat tiklansa, Karimov davrida yolg'onlar bilan ilingan ayblovlar bekor qilinsa, u holda Fransiyaga qaytib nima qiladi? Zero u doim bolalari va onasining yonida bo'lishni orzu qilgan. Матери, я думаю, что
будет правильным, если с него снимут обвинения в Узбекистане, и он останется в родной стране. У меня была целая гирлянда статей, которых я не мог себя оправдать. Я писал... Muhsinjonning huquqlarini O'zbekistonda himoya qilayotgan advokat Shavkat Ergashev Fransiya sudi qaroriga izoh berishga qiynaldi. Uning so'zlariga qaraganda, O'zbekistonda mavjud qonunchilik doirasida bu qaror ijrosi qariyb imkonsiz. Сложно комментировать, конечно, решение Конституционного суда Франции по делу Muhsinjon Ahmedova. Как это возможно? Во-первых, Ахмедов является гражданином Узбекистана. Более того, ему предъявлено обвинение по тяжким преступлениям в своей стране. И теперь он ждет суда. Ну, надеемся, что суд оправдает Ахмедова. Но в любом случае, в узбекском законодательстве нет такой процедуры, которая бы позволила другому государству вернуть к себе гражданина Узбекистана, который пока под уголовным преследованием. И с Ахмедова не сняты обвинения. В этой пайта Франция хуки майдона да хам Ахмедов на кайтарыш чын тайор механизм юк. Яни Ахмедов иши бу давлатта хам прецедент сфатыда бахоланмокта. Menga ma'lum bo'lishicha, O'zbekiston qonunchiligi jinoiy ayblovlar bilan ayblangan O'zbekiston fuqarosining mamlakatdan chiqishiga izin bermaydi va Ahmedov hozircha ayblovlardan ozod bo'lgani yo'q. Biz uning ahvolidan hamda O'zbekistonda noqonuniy munosabat va qiynoqlarga tutilishi mumkinligidan jiddiy xavotirdamiz. Muhsinjon Ahmedov 2019-yildan buyon Fransiyada siyosiy boshpana kutayotgan edi. Ozodlikka bergan intervyusida u O'zbekistonni nega tark etganini so'zlab bergan. Yoz deydi, taxmini. Roza oylari deydi. Eshigimizdan o'sha soat azonda 5 da 3 ta o'sha militsiya xodimlari, 2 talari o'sha oddiy fuqaro kiyimida, bittalari o'sha uchastkavoy xodim kirib kelishdi. Hech qanaqangi hujjat ko'rsatishmadi. Sudni ruxsati tintuvga unaqangi narsa ham yo'q edi. Ular tintuv qilishligini aytdi. Keyin uyimizni tintishdi. Tintuvda hech narsa chiqmadi. Men bilan birga o'sha Goradelga ketdik. Xullas 3 kun yerda o'tirdim. Endi yerda qanaqangi qiynoq bo'lganini gapirishni hojati ham yo'q. Men 3 kundan keyin qo'yib yuborganda ekspertiza qilishdi. Ekspertiza qilib, hamma yog'i toza, hech narsasi yo'q, qaror chiqargan. Keyin bizi qo'limizga ularni qarori tushib qoldi. Ya'ni nima uchun meni qamaganligi? Nima uchun men 3 sutka o'tirganligim? Etta yolg'on yozilgan edi. Meni uyimdan olib ketgan, ammo u qog'ozga soxta uyushtirilgan yozuv bo'lgan. U qog'ozga yozilganki, bitta magazinda oldida, bir Euro Market degan magazinda oldida soat azonda 5 da ko'pchilikni ichida deb yozyapti-da, o'sha xatda, o'sha qarorining ichida yozilgan. Ko'pchilikni ichida meni shaxsimni tasdiqlovchi hujjatni o'sha uchastkavoy so'rabdi-imish. Mendan so'rabdi-imish uchastkavoy. Men uchastkavoy tanimayman, ko'rmaganman. Keyin o'sha men so'kibman-imish u odamni. Men haqoratlabman, o'shanga meni 7 sutkaga qamabdi. Xullas chiqqanimdan keyin men bularni ustidan ariza yozdim. Ya'ni ministerstvoga, ombudsmanga, inson huquqlarini himoya qiluvchi bir organizatsiya deganda, ya'ni boshqarma, prokuraturagacha terrorizm bo'yicha ishlovchilarga yozdik, chunki biz meni 159 da ayblanyapti. Ya'ni Ahmedov o'sha qisqa hibs ortidan asossiz ayblovlar bilan 2016-yilda qidiruvga berilganini da'vo qilib keladi. O'zbekiston bo'ylab tarqatilgan varaqalarda terrorizm, taqiqlangan diniy tashkilotlarga a'zolik va kontrabanda bilan bog'liq o'ta og'ir jinoyatlarni sodir etishda gumon qilinib qidiruvga berilgani aytilgandi. Hozir noqonuniy deb topilgan deportatsiya sabab Ahmedov yana Farg'ona hibsxonasida. O'zining da'vosicha uni terrorchiga chiqarganlar qo'lga tushdi. Advokati Shavkat Ergashevga ko'ra Ahmedov bilan ko'rishuvga moniyalik yo'q. Himoyalanuvchisining ahvoli yaxshi va unga nisbatan qiynoq qo'llanilmayotir. Hozir Ahmedovga nisbatan ayblov qisman o'zgargan. U O'zbekiston Jinoyat kodeksining 159-moddasi 1-qismi, 244-1 va 246-moddalarida gumon qilinib, tergov qilinmoqda. 159-moddaning 1-qismi O'zbekiston Respublikasining konstitutsiyaviy tuzumiga tajovuz qilish, 5 yilgacha ozodlikdan mahrum qilish bilan jazolanadi. 244-1-modda jamoat xavfsizligi va jamoat tartibiga tahdid soladigan materiallarni tayyorlash, saqlash, tarqatish yoki namoyish etish 8 yilgacha ozodlikdan mahrum qilish bilan jazolanadi.
246 modda kontrabanda 5 yildan 20 yilgacha ozodlikdan mahrum qilish bilan jazolanadi. Ozodlikda Ahmedovga nisbatan ilgari surilgan bu ayblovlarni mustaqil ravishda tasdiqlovchi yoki inkor qiluvchi ma'lumotlar yo'q. Advokatdan olingan yana bir muhim ma'lumot shuki, shu kunda Farg'ona ichki ishlar bo'limida Ahmedovga nisbatan 2016-yilda ochilgan jinoyat ishi hujjatlari ham topilmayapti. Исчезнуть уголовное дело не может. И если Ахмедову Jinoyat ishi g'oyib bo'lib qolishi mumkin emas. Agar bu ishni advokat ola olmayotgan bo'lsa, demak buning sabablari bor. Yo yangi holat sababli prokuratura yoki DXX bu ishni olgan. Zotan u terrorizm bilan bog'liq. Yoki bu ish g'oyib bo'lgani yuzasidan prokuraturaga arz qilib, uni kim yo'qotdi va hozir bu ish hozir qayerda ekanini aniqlash kerak bo'ladi. Aslida jinoyat ishining yo'qolib qolishi dalillarning yo'q qilinishi bo'lishi mumkin. Ayni holatda bu ayblovlarga Ahmedov aloqador emasligidan dalolat bo'lishi mumkin. Это уничтожение улик, то есть это уголовное преступление. В данном случае, который может указывать на непричастность Ахмедова к преступлениям, в которых его обвинили. Muhsinjon Ahmedov Fransiyada ham ustachilik qilgan. Oilasi uning ish vaqtida olingan videolarini ozodlikka taqdim qildi. Bundan tashqari u Fransiyada qahramon sifatida ham matbuot tiliga tushgan. 2020-yil aprelda Fransiyaning Montero shahridagi yong'inda yana 3 qochqin bilan birga bir keksaning hayotini saqlab qolgandi. Bu voqea o'sha paytda Fransiya matbuotida katta shov-shuv bo'ldi. 4 qahramonga shahar meri Montero faxriy medalini ham taqdim qilgan. Bu 4 qochqinga siyosiy boshpana berish so'ralgan petitsiyani qariyb 30 ming odam imzolagan. Bundan tashqari Yevropa sudi Ahmedovni turmasida qiynoq qo'llaniladigan O'zbekistonga qaytarmaslik haqida 2 qaror chiqargan. Shunga qaramay, uni deportatsiya qilishdi. Huquq himoyachilariga ko'ra, so'nggi yillarda Fransiya hukumatı postsovet davlatlari, Osiyo va Afrikadan borgan muhojirlarga keskin munosabatda bo'lmoqda. Bular orasida boshpana so'rovi qondirilganlar yildan-yilga ozaymoqda. Aksincha, imijimida yurtiga deportatsiya qilinayotganlar soni ortmoqda. Faollarga ko'ra, konstitutsiyaviy sud qarori Fransiya va umuman Yevropadagi vaziyatni tubdan o'zgartirishiga umid bor. Zotan faollarga ko'ra, so'nggi yillarda xorijdan himoya izlagan o'zbeklarni qaytarish amaliyoti Yevropaning boshqa davlatlarida ham kuzatilmoqda. Qaytarilganlar, ayniqsa dindor va muxolif muhojirlarning aksari aeroportdanoq hibsga olinishi kuzatiladi. O'zbekistonni qariyb 30 yil boshqargan Islom Karimov davrida diniy siyosiy motivlarda ayblanib, qidiruvga berilgan o'zbekistonlik ko'p bo'ldi. Ularning aksari hanuz xorijda, ko'proq Yevropa davlatlarida. Bunday fuqarolar odatan terrorizm, davlat tuzumini ag'darish, taqiqlangan diniy tashkilotlarga a'zolik kabi o'ta og'ir jinoyatlarda gumon qilinadi. Shavkat Mirziyoyev 2016-yilda hokimiyatga kelgandan keyin 16 ming kishini qora ro'yxatdan chiqarganini aytgan. Jinoyat sodir etishda ayblanayotgan shaxsning aybi sudda aniq bo'lmaguncha u aybdor hisoblanmasligi to'g'risidagi konstitutsiyaviy normalarning amalda ta'minlash bo'yicha zarur choralar ko'rildi. Albatta, bu qoidani hayotda to'liq tatbiq etish birinchi navbatda sudlarning chinakam mustaqilligi, ularning adolatli faoliyat yuritishi bilan chambarchas bog'liq. Ammo ro'yxatdan chiqqanlar oqlanmadi. Minglab kishiga nisbatan ochilgan jinoyat ishlari hanuz mahalliy huquq tartibot idoralarining stollarida turibdi. Ya'ni, avvaliga o'zini islohotchi sifatida dunyoga taqdim qilgan prezident Shavkat Mirziyoyev va'dalari g'arbda ham olqishlar bilan qarshi olindi. Xususan Fransiya bilan O'zbekiston o'rtasida bordi-keldi quyuqlashdi. Shavkat Mirziyoyev 2018-2023 yillarda Fransiyaga bordi. Fidoyim bo'lgan seni O'zbekiston. Kechkimga bermadim seni O'zbekiston. Emmanuel Macron esa shu yilning noyabr oyida Toshkentda bo'ldi. Ammo faollarga ko'ra, bunday geosiyosiy va iqtisodiy muloqotlar iliqlashuvi fonida qator g'arb hukumatlari fundamental muammolarni unutmoqda. O'zbekistonda so'z erkinligining cheklangani, turmalardagi qiynoqlar, hokimiyatdagi korrupsiya kabi jiddiy muammolar shular jumlasida tilga olinmoqda. 2022-yilning fevralda Rossiya Ukrainaga urush ochgach, O'zbekiston-Yevropa munosabatlaridagi bu ahvol yanada og'irlashdi. Urush butun dunyo, xususan Markaziy Osiyoda ham
geosiyosiy muhitni tamomila o'zgartirib yubordi. Франция входит в противоречие с международным правом. Почему она это делает, я объяснил. Но также тут, конечно, еще и возникает вопрос, о, насколько вот Франция доверяет той информации, которую представляет Узбекистан. Вот. Я сомневаюсь, что, в общем-то, во Франции, в общем-то, очень так верит таким доказательствам, которые представляет Узбекистан в данном случае. Но тут как бы действительно играют такие роль геополитические интересы Франции в целом и Европы, да, то есть опасение, что Узбекистан может оказаться под слишком большим влиянием Москвы и Китая. И в этом, поэтому это вот как бы вот геополитический такой интерес к Узбекистану, он немножко, конечно, снижает стандарты в области прав человека. А тем самым, конечно, в долговременном плане это подрывает легитимность Европейского Союза как вот такого бастиона по соблюдению прав человека. Faollar ketma-ket ikki urushga guvoh bo'layotgan dunyodagi vaziyat qanchalik taranglashmasin, g'arb hukumatlari O'zbekiston kabi davlatlar bilan muloqotda inson huquqlari va so'z erkinligi prinsiplaridan toymasligi kerak demoqda. Aks holda bu aynan O'zbekiston misolida mavjud vaziyatni yanada og'irlashtirishi mumkin deb ogohlantirmoqdalar.